Payg'ambar islom hadisda laysa shay'un akrama alallohi minad duo dedilar. Allohga biror bir ulug' narsa yo'q duodan ko'ra degan hadislarni eshitdik. Demak, mana shu duo bizlar uchun ikki dunyo saodatini kaliti hisoblanar ekan. Shuning uchun mana ulug' kunlarda turibmiz, ko'proq ofiyatni so'rashligimiz. Ofiyat deganda ko'p yaxshiliklarni o'z ichiga olgan so'z. Sahobalardan birlari kelib, "Ya Rasululloh, menga vasiyat qiling. Nimani Allohdan so'ray desalar, ofiyat so'ragin" dedilar. Ertasiga kelib so'rasa, yana ofiyat so'ragin dedilar. Ofiyat degani banda tinchlik, xotirjamlikda hayot kechirishligi, sog'lik, salomatlikda hayot kechirishligi. Mana shunday hech nima uni bezovta qilmay, hayoti maromida chiroyli o'tishlikni ofiyat deylar ekan. Shuning uchun bizlar ham mana shu ulug' kunlarda, ulug' kechalarda, ayniqsa duolar ijobat bo'ladigan og'zimizni ochish oldida mana shularda ko'proq Allohdan ofiyat so'rashligimiz, yurtimizni tinchligi, xalqimizni farovonligi, mana bu Alloh bergan shunday ne'matlar bardavom bo'lishligini va sog'lik, salomatlikda hayot kechirishligimizni doim Allohdan so'ramoqligimiz kerak. Alloh kimgaki ofiyat bersa dedilar, ana shu insonga hamma dunyoning ne'matlari mujassam qilib berilibdi deb payg'ambarimiz marhamat qildilar.